Yakıllı, yakıllı. Assalomu alaykum, ahli YouTube. O'zbekim uylarining ashaddiy muxlislari. Sizlar uchun mana ko'pchilik yangi yo'ldan joy yo'qmi? Yangi yo'ldan. Yangi yo'ldan dom quruvchi, kottejda quruvchilar. Obshi shaharini o'zida, yangi yo'l shaharida 10 gektar joy. Oldin ferma bo'lgan ekan, hozir dom qurilishiga ruxsatlari ham chiqayotgan ekan. Ruxsatlari bilan başta 4 tane tarafı koçalı 10 hektar joyu koyama. İyi otta zor bonus joyu bor ekan. Kadastr boyunca 7 hektar ekan. 7 hektarga pul to'lasin bo'ldi deyishyapti. Bir oxirigacha ko'ring. Kanalizatsiya ham kelyotgan ekan. Gaz, svet, suv hamma sharoitlar bor. Xohlasangiz kottej qilib yuborsangiz bo'ladi. Xohlasangiz dom qurilish qilib yuborsangiz bo'lar ekan. Xo'jayinlar bilan pastdagi nomerlar bilan gaplashasiz. Sizlarda ham shunaqa katta-katta joylar bormi yoki kichkina-kichkina 2 sotilik joylar bormi? Yo'q, bir xonali domlar bormi? Aloqaga chiqinglar. Ko'p bizdan kuniga nechta odam menga yer kerak, uy kerak, joy kerak deb so'rashadi. Biz yetkazib bera olmaymiz ularga. O'shanga aloqaga chiqsanglar, o'rtadan o'rtakashlik qilmasdan, protsent olmasdan reklama qilib berib, uylarni tez barakalarni qochirmasdan sotilishiga yordam qilamiz. U mayli, u adden, u boshqa tema. Glavniysi hozir sizlarga shaharga kelganmiz, yangi yo'l shaharidan sizlarga 10 gektar joy obzor qilamiz. Mana. Mahalla zo'r, o'zbek mahalla. Mana qo'ni qo'shni hammasi bor. Hamma yo ko'cha. Yuring, operator bir ko'rsatamiz sizlarga. Oxirigacha ko'ringlar. Suv, gaz mana hammasi kelyapti. Kanalizatsiyagacha kelyapti. Ob-havosi ham toza ekan, territoriya zo'r. Uncha-muncha qurilishlari ham bor. Hozir uyolarni ham ko'rsam, mana shu katta mana shu qurilishlar hammasi pishgan g'ishlardan bo'lgan ekan. Yuringlarchi bir chekkadan operator ko'rsatib kelinglarchi. Kelsanglar mana ko'rgani joyi mana akalar bor shu yerda ko'rsatishadi. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Olib qolinglar. Sotiga haqiqatdan arzon berib yuborishi. Ko'ring oxirigacha. Balkim kelib 2 sotingizni soting, 5 sotingizni soting desanglar ham balkim. Ili kimdir hammasi sotib olib shunaqa bo'lib yuborsanglar ham bo'ladi. O'zim sotib beraman. Demakki bizlardan kuniga botladan 5 sotik joy yo'qmi, 10 sotik joy yo'qmi deb so'raydiganlar juda ko'p. Territoriya obshi 10 gektar joy. 4 tili tarafdan ko'cha qilsa bo'ladi. 3 gektar zaxvati bor ekan. Ana o'shalarni ko'chalarga tashlab yuborsanglar bo'ladi. Ey yaqinlar. Ana katta anhori bor. Bo'ldi, hozir eshiklarni ochamiz. Ehtiyot bo'ling, operator, o'zingiz ehtiyot. Mana suv bor. Bu to'ladimi bu suv yozda? To'ladi. Nima anhor bu? Bu mana shu dalalarni sug'oriladi-da bu suvdan. Ha, ha. Mana dalalarni sug'orishga suv. O, pastdagilar hammasi pishgan g'ishlardan. Territoriya, o, yaqinlashtiring. O, orqa darvoza, orqa ko'chalar, o, o'sha devor tarafda. Hozir u yo taraflarga o'tamiz. Ochdingizmi eshikni? 4 ta joyidan ko'chaga chiqib ketsa bo'ladi. 4 ta tarafi ko'cha. Ochildimi? Ha, mana ani sekin o'tiramiz endi biz. Bismillahir rohmanir rohim. Ringga kirgandek boksyorlarga o'xshab kirib kelaveramiz deydi. Kelavering operator. O'zining transformatori bor. Transformator, tok muammo emas. Gaz, gaz. Gaz mahallaga kelgan. Kelgani sentralni katta tortib ham kelsa bo'ladi. Bu yangi yo'l shaharda. Orqa darvozasi o, mana fura turgan tarafda. Yangi yo'l shaharining ichida uy quruvchilar ko'pinglar ko'rasizlar, men bilaman. Ko'rib kuzatib borasizlar, arzon yer chiqib qolarmikin deb. Mana 1 km yangi yo'l shahar 11 km. Toshkent shaharga shu yerdan 11 km. Katta ko'chaga 100 metr. 100 metr bosh sentralni ko'chaga 100 metr. Kichiklar bor ekan-da. Yaxshi. Mana qurilishlar. Bu kattalashtirib ko'rsatingchi. Qancha bo'yapti endi bu sotigi nechi pul bo'yapti desanglar
startvi narxi sotigini 6000 dollardan ekan. Mana kelinglar, gaplashinglar, ichida hamma narsasi bilan mol xollarni olib chiqib ketishadi, xolos. Mana ona bola buqala ham bor ekan. Kerak bo'lsa kelishtirib bularni ham sotib olishadi. Nar mani pul bersanglar, to'g'rimi? Tirikchilik-ku baribir. Albatta. Ko'ringlar, gaplashinglar. Narx novolarini prema pastda bizada kanalda bilasizlar, o'rtakash yo'q, dallol yo'q. Mana pastdagi nomer, prema notariusga qo'l qo'yadigan odamlarning nomerlari. Aloqaga chiqinglar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Sal ko'p gapirib yuborgan bo'lsam, ming bor uzr. Sog' bo'ling, yaqinda.